vatandaşlar, sizler bilan Marrahmonov Rustam. Aziz vatandaşlar, hozir yine O'zbekiston Respublikasining prezidenti, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich tarafından berilgan katta tavsiyalarni eshitib chiqdim va bundan juda ham xursand bo'ldim. Chunki do'stlar, bunaqa pandemiya, COVID-19, koronavirus butun dunyoga xavf solyapti. Bunaqangi holatlar avvalgi ota-bobolarimiz davrida ham bo'lib o'tgan. Chunki Abu Ali ibn Sino bobomiz aynan mana shunaqangi ofatga qarshi kurashganlar va kurashib nima degan gaplarni hozir qo'yib beraman. Rus tilida bo'lsa ham ko'rasizlarda, o'zingizlarning fikrlaringizni yozasizlar do'stlar. Смерть, идем. Кто вы? Я Ибн Сина. Ибн Сина? Мне давно хотелось встретиться с вами. Я много слышал о вас. Прежде всего, достойнейший Беруни, прикажите дать нам чистую одежду и сосуд с уксусом, вымыть лицо и руки. У какого народа такой обычай? В какой стране? Это должно стать обычаем той страны, где свирепствует черная смерть. Понимаю. Заходите. Прошу вас. Досточтимый Ибн Сина, скажите, можно ли бороться с черной смертью? Можно. Да? И для этого, прежде всего, необходимо освободить людей от страха перед этой болезнью. Самое главное, не бояться. Верно. Черная смерть передается от человека к человеку. Она прилипает ко всему, к рукам, к волосам. Даже ветер разносит черную смерть, поэтому людям нельзя собираться вместе. Нужно закрыть на время базары и мечети. Пусть каждый молится у себя дома. Покиньте базар, пусть торговцы разносят свои товары по домам. Так говорит великий лекарь Ибн Сина. Деньги опускайте в сосуды с уксусом. Люди, не бойтесь черной смерти. Кто ухаживает за больным, пусть смочит вату в уксусе и заткнет себе этой ватой нос, а во рту пусть держит листья полыни. Сидите дома, веселитесь. Черная смерть убегает от музыки и веселья. Люди, слушайте, от одного больного заражаются 100 здоровых! Уходите из мечети! Расходитесь! Пусть каждый молится у себя дома, если не хочет заболеть! Так сказал великий Ибн Сина. Mana do'stlar, Abu Ali ibn Sino bobomiz haqida ham videorolikni ko'rdinglar. Aynan ushbu shunga o'xshash kasallik bilan vaqtida kurashgan va uni yengib o'tishgan. Bu kasallik do'stlar bizga birlikda, bir-birimizga bo'lgan mehrni yanada kuchaytiradi. O'zbeklar bir-biri bilan yanada jipslashadi. Bejizda aytmayman har doim kuch birligida deb. Birgalikda kuchliroqmiz do'stlar. Bu kasallikni ham yengib o'tamiz. Eng muhimi davlat tomonidan berilayotgan instruksiyaga to'g'ri rioya qilish va nima aytilgan narsalarni hammasini qilish kerak. Hozir mana doktorlar aytayapti, fleshmob bo'lyapti do'stlar. Siz uyda qoling. Biz siz uchun ishlaymiz deb doktorlarga aytishyapti. Bu gaplar bejizga emas do'stlar. Aynan sizlar uyda qolib shu kasallikni yuqtirib o'zingizlarga, boshqalarga tarqatmasligingiz uchun aytilyapti. Men sizlardan iltimos qilib so'rab qolardim do'stlar. Uyda o'tiringlar. Bilaman zeriksanglar ham boshqa, uyda o'tiringlar. Biz ham qo'ldan kelguncha mana uyda o'tirib hammasini sizlarga yetkazishga harakat qilyapmiz. Demak do'stlar, prezidentimiz tomonidan bo'layotgan tashabbuslar va maslahatlarni video tarqasida qo'yib beraman do'stlar. Ko'ringlar, amal qilinglar va o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar. Biz birgalikda kuchliroqmiz. Siz uyda qoling. Boshqalar kasal bo'lmaslik uchun. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Endi esa video rolikni ko'ramiz. Va fikrimizni kommentariyaga yozib, like bosishdan chiqolmaymiz. Ommaviy axborot ro'znomalarida har kuni dünyada nima bo'layapti va O'zbekistonda qanday choralarni ko'ryapmiz, hammalaring ko'rib turibsizlar. Lekin shunga qaramasdan men yana bir marta xalqimizga murojaat qilmoqchimanki, nimaga aytsangiz, vaziyatni agar biz qo'ldan boy bersak, jilovlamasak,
qattiq qo'l bo'lmasak, vaziyat keskinlashib boraveradi. Bugungi kunda butun dunyo, insoniyat murakkab davrni boshidan kechirmoqda, hammamiz bunga guvoh bo'lib turibmiz. Mamlakatimizda epidemiologik vaziyatni jilovlash, aholi salomatligini har tomonlama himoya qilish uchun barcha chora-tadbirlar ko'rilyapti. Maxsus komissiyamiz 24 soat ish tizimiga o'tganiga hammalaring guvoh bo'lyapsizlar. Mana shunday og'ir paytida hammamiz o'zimizni dunyo qarashimizni o'zgartirib, avvalambor o'zimiz namuna bo'lishimiz kerak. Vaziyat mundanam murakkab bo'lishi mumkin. Mana shunga tayyorgarlik qilishimiz kerak. Hammamiz dunyoni ko'ryapsizlar qanday bo'lyapti. Salgina jilovni qo'yib yuborgan joyda qanday oqibatlar bo'lyapti. Misli ko'rinmagan oqibatlarga olib kelishi mumkin. Mani ko'chamda, mani mahallamda, mani rayonimda, bizni viloyatimizda yo'q bu degan odam xato qiladi. Men buni 3-chi marta qaytaryapman. Bugun ertalab koronavirus kasalligiga chalinganlar soni bizda 221 taga yetdi. Ming afsuski ko'rsatilgan zarur tibbiy yordamlarga qaramasdan bemorlardan 2 nafari vafot etdi. Ularning oila a'zolariga va yaqinlariga o'z nomimdan butun xalqimiz nomidan chuqur ta'ziya bildirib sabr, toqat va bardamlik tilayman. Albatta, yo'qotish oson emas. Biz hamma choralar ko'ryapmiz. Bugun yana boshqa choralar ham ko'rdik. Koreyadan mutaxassislar keldi. Erta-indin Xitoydan mutaxassislar kelyapti. Germaniyadan, Rossiyadan eng zo'r mutaxassislarni olib kelamiz. Nimaga desangiz, iloji boricha o'lim bo'lmasa kerak. Dunyoda qaysi davlatda qanday dori vositalari, qanday mutaxassislar borligini inobatga olib, hamma choralarni ko'rishimiz kerak. Nima uchun men xalqimizga aytayapman? Mana kechqurun juda og'ir ahvolda Chirchiqdan bir bemor kelib tushdi. Bilasizlarmi, 5-6 kun juda katta temperaturasi bilan uyida yotgan. 24 soat oynay jahonda odamlarimizga ogoh bo'laylik, madaniyatli bo'laylik. O'zimizga, bola chaqalarimizga e'tibor qilaylik deya. Yo'q, 5-6 kun oilasi bor, farzandi bor, nevarasi bor, uyida yotgan. Doktorni chaqirsa bo'lmaydimi? Shuning uchun aziz hamyurtlarim, yana bir marta sizlarga juda katta iltimos bilan murojaat qilmoqchiman. O'zlaringizni saqlanglar. O'zlaringizga e'tibor beringlar. Farzandlaringizni, qo'shnilaringizni, oilalaringizni, ota-onalaringizni o'ylanglar. Agar o'zlaringizga e'tibor bermasalaring, ogoh bo'lib tibbiyot xodimlarini aytganini qilmasalaring, qattiqqo'llik, intizom, tartib bo'lmasa, osonlik bilan buni yenga olmaymiz. Bugungi kunda respublikamizda 100 ming kishi karantinga olingan. Shuningdek, chet eldan salkam 13,5 ming fuqaro olib kelindi va ular ham to'liq karantinga olindi. Toshkent viloyatida 10 ming kishini qabul qilishga mo'ljallangan karantin zona barpo etilmoqda. Bu yerda 5 ming odamga joy tayyorlanib, 2200 dan ortiq chetdan kelgan fuqarolarimiz joylashtirildi. Zangiota tumanida 10 ming o'rinli ikkita virusologiya shifoxonasi qurilmoqda. Yaqin kunlarda ushbu shifo maskanlarida 2 mingta o'rin ishga tushiriladi. Hozirgi kungacha 245 mingta test, 700 mingga yaqin himoya vositalari olib kelindi va davolash muassasalariga yetkazildi. Ta'kidlash kerakki, amalga oshirilayotgan tizimli chora-tadbirlarimiz o'zini birinchi natijalarini berdi. Hammalaring mana oynai jahonda ko'ryapsizlar, kasallikka chalinganlarning 25 nafari to'liq sog'ayib, reabilitatsiyaga o'tkazildi. Fursatdan foydalanib, bu kurashning oldingi saflarida chinakam jasorat va matonat ko'rsatayotgan jonkuyar va olijanob shifokorlarimizga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman. Yuzaga kelgan vaziyatni to'g'ri tushunib, bizni faol qo'llab-quvvatlayotgan xalqimizga, aziz yurtdoshlarimizga rahmat aytmoqchiman. Nimaga desangiz, mana ko'p ijtimoiy tarmoqlarda ham, oynoy jahon ro'znomalarida xalqimiz qabul qilgan choralarimizni to'g'ri qabul qilayotganlari uchun, tartib intizom saqlayotganlari uchun men yana bir marta katta rahmat aytmoqchiman, minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bu millatimizni, xalqimizni, jonajon vatanimizni ertangi kuni bilan bog'liq o'tib ketadi bu kunlar. Lekin hozir metin intizom bilan ishlasak, temir intizom bilan natija albatta biz ko'zlagandek bo'ladi. Shu bilan birga qancha ogohlantirish va tushuntirish ishlariga qaramay joylarda karantin qoidalarini buzayotganlar afsuski juda ko'payib boryapti. Hozirgacha 22 mingdan ziyod ana shunday holat aniqlandi. 330 kishi karantin hududidan qochib ketdi.
Bu nima degan gap? 330 ta katta katta odamlar orqasidan mana shu katta rahmat huquqni muhofaza qiluvchi organlarimiz, ichki ishlar, milliy gvardiya, xavfsizlik, boshqa hamma odamlar uni orqasidan uyiga borib qaytarib olib kelyapmiz. Bu hayot unga kerak-ku. Dunyodagi ahvolni ko'ringlar nima bo'lyapti? Karantin vaqtida ayrim mas'uliyatsiz shaxslar 24 ta turli ommaviy marosimlar o'tkazganini sira oqlab bo'lmaydi. Mana shu 24 ta mahallada qanday mahalla raisi uchastkavoy bularga ruxsat berdi? Mumkin emas yig'ilish, mumkin emas yig'ilish, to'y qilish mumkin emas. Muhtaram vatandoshlar, ishontirib aytaman, koronavirus tarqab ketmaslik uchun davlat barcha chora-tadbirlarni ko'radi, ammo har bir o'zbekistonlik, har bir idora, jamoatchilik vakillari bir musht bo'lib harakat qilishimiz zarur. Kasallikni mahallamizga, uyimizga, oilamizga olib kirmaslik uchun eng avvalo o'zimiz mas'ulmiz. Ayrim davlatlarda yuqori gigiyenaga asoslangan kundalik turmush tarzi, milliy urf-odatlar bu kasallikning yengishga juda muhim omil bo'lmoqda. Jumladan aholi zich qo'shnilari bilan savdo aloqalari o'ta rivojlangan bo'lishiga qaramasdan Yaponiya virusning keng tarqalishiga yo'l qo'ymadi. Nimaga? Tartib intizom qattiqligi uchun. Mutaxassislar Yaponiya fenomeni deb ulardagi o'ziga xos salomlashish, shaxsiy masofani saqlash, tez-tez kiyim almashtirish, yuz qo'lni yuvish, to'la yuvinish, to'g'ri ovqatlanish, faol turmush tarzi va sport kabi 13 ta qoida va urf-odatlar saqlanib qolgani bilan asoslanmoqda. Bu esa bizda ham azal-azaldan mavjud qo'lini ko'ksiga qo'yib salomlashish o'zi bizning urf-odatimiz bu. Bizdan chiqqan, bizning ota-bobolarimizdan chiqqan. Qo'lni ko'ksiga qo'yib assalomu alaykum deb qo'lga suv qo'yish kabi urf-odatlarni yanada mustahkamlashimizni taqozo etadi. Shuningdek, jamoat joylarida, mahalla va xonadonlarda dezinfeksiya ishlarini muntazam davom ettirish, barcha korxona va tashkilotlar har haftada o'z xodimlarini tizimli ravishda tibbiy ko'rikdan o'tkazib turish zarur. Hurmatli do'stlar, har qanday qiyinchilikka qaramasdan o'z xizmat burchini vijdonan bajarayotgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz, o'g'il-qizlarimiz fidoiligini yuksak qadrlaymiz. Aholi o'rtasida vohima va sarosima gaplar tarqalishiga aslo yo'l qo'ymasligimiz lozim. Men nuroniy otalarimiz, munis onalarimiz o'z jonkuyarligi, sabr-bardoshligi, ezgu duolari bilan barchaga ibrat bo'ladilar deb ishonaman. Men bugungi kunda uy sharoitida tahsil olayotgan talaba va o'quvchi yoshlarimizga murojaat qilmoqchiman. Aziz farzandlarim, uyda vaqtingizni bekor o'tkazmang. Online darslarini qunt bilan o'zlashtiring. Kitob o'qing, bilimingizni oshiring. Badan tarbiya va jismoniy mashqlarni bir kun ham qoldirmang. Ko'p narsa ota-onalarga bog'liq. Bir xillar 10 yildan birin biz bir kun ham uyda ota-onamiz bilan, bolalarimiz bilan o'tirmagan deb o'zlari aytayapti. Shunga e'tibor beringlar. Bahorning issiq kunlari ham boshlandi. Mavjud qiyinchilikka qaramasdan hayot davom etmoqda. Fermer va dehqonlarimiz, tadbirkorlarimiz oldida o'ta muhim vazifalar turibdi. Albatta, har birimiz kundalik yumushlarimizni xavfsizlik va sanitariya qoidalariga to'la amal qilgan holda davom ettirishimiz zarur. Chunki bugun yo'qotgan imkoniyatlarimizni ertaga tiklash qiyin bo'ladi. Vaqtni esa orqaga qaytarib bo'lmaydi, buni hammamiz yaxshi bilamiz. Pandemiyani to'xtatish uchun butun dunyo xalqlari qatori biz ham jiddiy izlanishdamiz. Odamlarimiz daromadlar kamayib ketmasligi uchun, korxonalarimiz barqaror ishlash uchun barcha rejalarni ko'ryapmiz. Pandemiyaning iqtisodiyotimizga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha birinchi navbatda chora-tadbirlar yuzasidan 19 mart kuni maxsus farmonni imzolagan edim. Hukumat va mahalliy hokimliklar joylarda bu chora-tadbirlarning ijrosini ta'minlamoqda. Albatta, Xudoga ming qalla shukr, bu kasallik bormagan hududlarimiz ham ancha. Ilohim bormasin bu hududlarga. Xudodan iltijo qilamiz.
Uşa joylarda tizim tartib bilan bahorgi ishlarimizni davom ettirish kerak. Shu og'ir vaziyatda yakka yagona to'g'ri yo'ldi faqat joylardagi rahbarlar sizlar topishlaring mumkin. Biz tavsiya berishimiz mumkin. Agar bugun tomorqada ekmasak ertaga bozorda narx-navolar nima bo'ladi? Harakat qilish kerak. Lekin sanitariya epidemiologik tibbiyot xodimlari aytgan masallarni joyiga qo'yib, hozirgi juda og'ir vaziyatni inobatga olib, men bugun iqtisodiyotimizni tadbirkorlarni faol qo'llab-quvvatlash uchun yana bir muhim farmonga imzo chekdim. Qanchalik murakkab bo'lsa ham, byudjetdan katta xarajatlar talab etsa ham, qo'shimcha choralarni ko'rishga qaror qildim. Bu sinovlar vaqtincha. Albatta xudo xolasa o'tib ketadi. Mana shunday sinovlarni jipsligimiz bilan, birdamligimiz bilan, Xorazmda, Qoraqalpog'istonda aytganda og'zi birchiligimiz bilan, yaxshi gap bilan odamlarimizni mana shu hozir bitta narsaga ishontirish kerak. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Hamma narsa. Biz ko'p narsani o'rganib bu sinovdan o'tamiz. Mustahkam bo'lib o'tamiz. Qudratli bo'lib mana shu bu sinovdan o'tib olishga men ishonchim komil. Qudratli bo'lamiz. Juda katta tajriba orttiramiz. Mehrimiz bir-birovimizga oshishi bu aniq. Ana shunday bir-birovimizga ko'mak berishimiz, hammamiz jipslashib, mana bugungi murojaatdan ham xulosa qilib, ikkinchi masala ham bu juda muhim. Butun xalqimiz bugun rahbarlar o'rnak ekanligini qarab turibdi. Butun xalqimiz rahbarlar yo'l ko'rsatadi deb qarab turibdi. Ana shunday ekan biz bugun mana shu oliy janob bag'ri keng mehnatkash xalqimizga ta'zim qilib to'g'ri yo'l ko'rsatishga hammamiz javobgar biz. Jipslashib har bir tadbirkorni siz deb mana shu yaxshi kayfiyat bilan odamlarni inontirib, ishontirib yaxshi yo'lga chiqarib olsak bu sinovlar orqada qoladi. Hozir butun xalqimiz belini mahkam bog'lab jonajon vatanimizni balo qazolardan qutqarish uchun juda katta harakatlar qilyapti. Hammamiz agar aytgan gaplarni javobgarlik va mas'uliyat bilan bajarsak, natija bizniki bo'ladi.